Assalomu alaykum aziz do'stlar. Narxi ham mana Akram tog'a 17 million 300 ga oldim. Qo'lingiz bering. 17 million 300 ga baraka. 17 million 300 ming so'mga Akram tog'amga baraka bo'ldi. Baraka bo'ldi. Baraka toping Akram tog'a. Boraylik. Rahmat. Mana mazza qilib sog'ib iching. Baraka. Bo'ldi. Menda shuna pelim bor. Telefon qilsa aka, ulab ham beraveraman. Olgan narxini ham eshitishaveradi. Bo'ladi. Menga aka bo'ladi. Nima aka, yangisi bor aka. Nisbat aytib beray. Hali Rossiyada musofirda ishlayotganlar, ko'rayotganlar bir mazza qilib kechgacha bugun kayfiyat to'lib yuradi. Aka yangisi bor. Kecha bittasi telefon qildi. Telefon qilib, Shomurod dedi, mol uxlamayapti dedi. Men aytdim, aka dedim, ustoz san'atkorlar, san'at. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla sho bugungi doimiz sotiladigan shvetni tozalari zo'rlarini deb olib ketdi. Shularni ahnovosini qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Shvet ishqovozlariga sigiri bo'g'ozi, olib parod ishqovozlariga bitta olib parod bo'g'ozimiz. Shularni ahnovosini qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Bu videoda oxirigacha kuzatib bo'linglar, video yoqsa like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroq shamini boshlash so'raymiz. Bugun hafta kuniga shanba sanamiz. 13 aprel 2024 yil manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani. Quvani deyarli sentrida shvet olaman, kuchligida olaman deganlar ikkita gullari kelibdi. Shu nomlarga telefon qilaverasizlar. 33lik 894 84 84 33lik 874 84 84. Telegramlar bor, yozsanglar ham, telefon qilsanglar ham javob beriladi. Xudo xolasa boshlardi ya Shomurod. Assalomu alaykum aka, siz yumsiz? Yashansiz. Sizlar yaxshimisiz aka? Keldingizmi? Ha, shvetni gullari desa, gullari deydigan, hamma gullari deydigan darajada aka. Ha, molni aka erkagi. Ha, mollarni erkagi. Sifatakan keldi, kelishgan ekan avvallar. Qayerdan topib keldingiz biz ham mana shu yerga boraylik. Ha, qayerdan topib keldingiz? Rossiyadan qilishyapti aka. Bu meni devoryapman. Kecha Obama telefon qilibdi Amerikadan, mollaringizdan nasl olaylik. Ya qo'y dedim, nonni yarim taqmadim. Klientlarimga bular dedim. Aka mana mol erkagi. Mol zo'r ekan haqiqatda. Ko'sta emasin. Beshikas uylaringizga yetib borsin, tanlagan sigirlaringiz mashalloh, kustichoq ekan. Hasi birdan boshlaymiz. Mana aka molni boshlaymiz. Bugun aka oxirigacha ko'rishsin. Aka bugun yangilari bor. Yangilari bormi? Ay, yangilari bor aka. Tesha tegmaydi. Bugun, ha, bugun dahshat edi bu mollardan gaplar qiziq bugun. Yo'q, mollar ham qiziq ekan, ko'rsatmaysiz. Boshlardan bo'lsa, shvet parod olaman deganlarga, shvetda bu to'g'risi Karpatga tortadigan shvet ekan. Endi toza shvet, o'zi toza, lekin Karpatroq, kuchliroq bo'ladi deyiladi. Shu Karpatroq ekan, jonivor ko'rsatmaysiz. Bolasi ham novvos ekan-a? Erkak. Novvos ekan. O'zi ham novvos ekan, to'g'risi gap tortib. Sigiri ham. Amir telefonda olib kel, tishini ko'rsat. Bolasi ham, enasi ham novvosidan olaman, kuchligidan olaman deganlar yo'qadigan. Ha, aka uni qulog'ida Rostondan kelgan. Birkalari bilan o'g'li aka. Bu mana birkalari bilan zavodchiko ko'rsatmasangiz. Bunga qancha haligi erkak yarashar degan sifatlar ekan. Yetti baland, bo'yi ham 1.40 chiqadi. 1.40 dan oshiqroq orqasi. 1.40 ga yaqin oldi. Oldi. 1.40. Egni 52. Egni 52. Aya 43. Jonovar. Zo'r ekan. Baqa aka mana 15 ta sut. 15 ta sut beryaptimi? Ha, tuntaraqa to'y baqa. 15 litr sut, yondek bolasi. Ha. Kuchligidan bolasi necha kunlik bo'pti? Bolasi bugun qolagan keldim. Ha. Bugun aka 7-chi bir hafta bolasi. Bolasiga bir hafta bolani zo'r berib qo'ydi. Tez deyib kelgansiz qaray. Shashaylik. Men unga javob berib yuboraman, Ma'mur. Assalomu alaykum. Qora aka, omonmisiz? Shukrlar aka, assalomu alaykum. Yashasiz aka. Sog'siz keldingizmi? Siz o'zi yo'qlab turdingiz-ku. Mana Akmal aka ham usta ham keldi, usta. Akmal aka chat. Keling endi. Bozorlar bo'ladi, xudo xolasa. Oma, bozoringizni bersin. Bularga tortishsa yarashadigan ekan. Bozorlar chiroyli, xudo xolasa. Chiroyli kelsin. Assalomu alaykum, yashasiz. Arzon qilib beradi bugun. Xudo xolasa arzon, ikki kishilashib, ha? Mollarni sotayotgan yaxshilikka sotayapti. O'm mollar go'zal ekan. Siz nima indamayapsiz? Nima niyatda keldingiz? Ko'rasiz-da, narxi aka. Ha, aka tishini Ma'mur telefonda olib kel. Tishini ko'rsatib ketinglar. Tishini ko'radi, soxtaga. Sizga yetayap turadi, hozir rasmda ham ko'rasizlar. 8 yurak bo'lmaganu 8 yurak hisoblashaveramiz. Hisoblaversin. Hisoblaversin. Ha, biz yashiradigan joyimiz. 8 yurakka borgan, ozgina qolganu 8 yurak hisoblanadi. Soxtaga. Bu mana uyda, mana. Mashina. Mana aka. Tumshuqlari. Mana 8-inchisi endi yetayapti. Endi yetayapti, ko'rinayapti ana. Mana. Bo'ldi, mana shekillasi shuni tishi. Ha, 8-inchilari endi yetayapti. 3-uchinchi bolasi ekanda. Ha. Yetayam bo'ladi 15 ta. Zoqtaga pauza qilib turingda, shuni aytib olib kelaylik. Mana u duvol yetib tormasin, mol kattada. Ma'murke.
Xullasi mana endi ishqovozlarga yoqadigan haqiqatda tishlarini ko'rdinglar bolasi necha kunlik dedingiz? Bir hafta zoqdagi. Mana yotib olingiz zoqdagi. Bolasi bir haftalik shvet olaman, anaqa chiroyligini olaman, keyin go'zallikni olaman. Ha, muddaosini eshitdingizmi? Bolasiga ham zoqdagi kuchi yetmaydi. Bittani qonqartib ketibdi. Shomurod xullasi arzon qilib bergan beradi. Shomurod aka. Nech pul bo'ldi eshitdingizmi? Yaqinroq qilib ayting. Ishqovozlarga 30 million demaymiz. Ha, demaymiz. Demaymiz. Nech pul? Yana ham. Yaqinroq qilib ayting. Ha, mol kuchli. Menga qaray. 27 kami bor. Desiz bo'laveradimi? Bo'laveradi. Qani boshlaymi bo'lmasa? Mana narsa desam bo'laverardingiz yo'q. Aka, mol 15 ta suti bor. Tayyor basidi. Bugun mana xudo xolasa ishig'i bor hozir. Bor hozir ham. Ha, hozir ham bor. Ha. Mol lekin sifati nimasi? Shuni ham shvetmi deydiganlar, kichkina shvetdan menimcha anchalik shu rostakam shvet endi bu endi. Kallan qarang. Shvet desa arziydi endi buni rostana. Yo, endalik. Hozir shvet. Demoqchi bo'lgan, zoqdagi chekra. Demoqchi bo'lgan, chatishmagan. Umuman men bilishimcha, umuman chatishmagan. 27 emas. Yaqinroq qilib ayting, bir so'raylik. 27 deydi, so'rayiz emas. Bo'ldi, Zohidjon va deydi, 20 deyshmagan. Kam bor. Basarda qarashing kelyapsan. Tashvil deymiz, Samro. 26 desin, 25 ga sotsan qaradi. Yo, buni hozir men deydi ishyapti odamlar. Shomurod talashib turib, arzon aytyapti, deyapti-da, menga ham telefon qilib aytishdi shu yerda, Shomurod. Ashinchun aytyapti-da, mana sizga hali 5-4 mingdan foyda qilsin, Shomurod hali o'zingiz kelyapsiz-da. Hozir men bittani sotdim. Endi zoqdagimda aka. Mani aka bunday qiling. Surishtirish olsin. Jupini aytib turib bitta. Ha, shuni aytmoqchi edim hozir. Jup olganman aka. Ha. Menda shuna pelim bor. Telefon qilsa aka, ulab ham beraveraman. Olgan narxini ham eshitishaveradi. Bo'ladi. Menga aka, bo'ladi. Nima qo'rqmayman. Shuni o'ziga aytaylik, keyin uni ham aytamiz. Uni ham, ashi ikkovi bitta joydan. Ha, bitta joydan. Uni ham shuni shu. Xolasa juplab olaman deganga yo'lida bo'ladi. Donaga endi qaysi biri kelishilgan holda bo'ladi. Nima qilaylik? Nech pul? Qora aka, o'zingiz bilasiz-ku, 25 pas, aka 26 desa kami bor deylik. 25 desa bo'lmaydimi? 25. Shu ham gapini bir 25 desa. Gapirib qo'ydi endi. Yo'q, men hozir jupini aytingda, men jupiga aytaman. Jupiga 51 million. Jupiga 51 million? 50 million. 50 million. 50 million jupi. Jupiga 50 million. Mana, bu qarang, bu 26 pas. Qatga olsam ko'tinaqa beryapti. 26 pas, jupiga 50 million. Jupiga 50 million. Donaga 26 ulami? Endi uni donasini kelishtirish olaveradi. Kelishib olishami? Jupiga 50 million. Jupiga 50 million. Bolasini ovozi. Nagisini bolasi yo'q lekin. Bolaga endi hozir 140 plus minus. Mana ona metr. Ha, 140 chiqdi. Yana xaridor keldi. 140 chiqibdi bu. 140 ko'ti chiqdi. Chiqdi. Lekin yetib bo'ladi. 138, 137 plus minus oldi. Bo'ladi. Nech pulga to'xtaldi o'zini shuni eshitdingiz? 26 gami? 25 gami? Jupi 50. Ya mana o'zini aytdim. Har bir bo'lat tabari bir. O'ziga 25 hammi? 25 hammi. Kami bor. 25 hammi. O'ylanib qoldi. Shomurod xafa bo'lib qolmadingiz. Mashla. Mashla olganda. Shunday qilamiz. Hozir aytib qochib ketamiz. Mashla olgan. Molni mashla olganda. Mashla boqyapti-da. Bular akalarim men. Mana unisi, ha, ikki o'yam aka, men 32 ga kirdim, mashla oldi katta o'yin. Bular, nech pulga to'xtaldi o'zidan chiqsin bir. Qora aka 25 yarimmi? Kamini kelishlar-da. Bor baraka. Aka, oma maza qiladi o'yin. Yayravora. Hali mahallaga televizor bir kishida bo'lardi-yu, ko'rgan chiqishardi Esmeraldan. Olib boraman, chiqadi mahalla. Aloqaga chiqasizlar, shved ishqovozlar go'zal. Nima desa bo'ladi? Ko'rinishi menimcha katta ko'rinmayapti, kichkina ko'rinayotgan bo'lishi mumkin. E'tiborli sifatiz. Aka, chehrani bitta olingda, bu hali aynakka qarab bunaqa qosh chiqarilmaydi ayollar ham. Aka. Ot janavor. Shu tozasini olaman deganlar yo'qadigan. Aloqaga chiqasizlar. Arzon qilib beringlar. Dastavkasi Vodiy bo'ylab. Kelishingiz O'zbekiston bo'ylab qilib beringlar. Nechta bo'lsa ham bo'l. Bo'p, mayli, sog' bo'linglar, kelamasan. Rahmat. Rahmat. Endi navbat ikkinchisiga, shuni jupiga. Bu Qirg'izistondan o'tmagan. Bilmaymiz. Shvetsariyski shved. Shvetsariyski. Shvetsariyski shved. Shved. Bu ham yapalaq. Undan bo'yi pastroq lekin. Buni bo'yi 135 bor. Bunga ishqivoz ko'p. Buni deb aka
Bunu da bençası hazır, hani fikir hayalini yok atıp durdu. Bu hem küçülü. Ha, bu iyi. Bu akı, bunu 20 metre sütke veremem. 20 metre sütke? 20 metre sütke, çöçümesten veremem. Memur onun balasıya karab durgun. Çapıla, kötülüğü veri yaptı. Bunun için üçüncüsüydü bu ya mı? Hamasın çiçilerde yerli bakılıydı, o çiçilerini görmemiz. Şu 8'inçilerde çıkıyordu genç çiçilerde, hamasındaki yaşlarda yerli bakılıydı, üçüncüsünün tuğadı bu ya. Küllüğü koyuyor bunu? Ha? Küllüğü koyuyor. Bunu 10 küllüğü koyuyor. 10 küllüğü koyuyor burası. Bu şey etti ki. Onu ne kadar idi? 10 yaşını aldılardık. Tepe dedi, normaller. Bu olanı ki? Normaller var idi. Mana. 10 yaşını aldı. Mana. Çiçiler mi? Yok, çiçilerini görüldü. Dikleli olmasa ben de kısay, yan baş oladı. Bol. Maşçiş, anak şunu ki. 8 inçilerde yine yeti yaptı bunu ya. Yeti edip pop. Yeti, yey 8'de. Şu numarayı telefon kolorasılar. Hoş, 10 günlüğü koy yani, 3'ün sınıf tukadı. Törler işledi tüteleri, ha? İşledi. Ha, işledi. Törler işledi. Kemal, o karın canı vardı bu. Ok altın bu, hakem o karın canı var. Süreç boyunca, nereginden oturup geçişeye mümkün belki. Yengil, kötü tepki uğradı. Yengil, şimdi işte üç tane aldı ab gibi de tepki uğradı. Ama yeti başı bana. Taz aşıvet. Zahta hakem o karın. Bu tondu karın hakem, o tondu yakınlaştırın. Çoğalık ha. Ali asalı okutturuyor, abun avat kondu tonu yiyen buna kamasta. Çoğalık. Maldayım, mahdiyimizde yine ki, abjeli yapız. Daha ne geniş bir pulu? Ha? Daha ne geniş bir şunu özünü? Bunu ki. Buna kadar sade sal gözleştirmiş gibi az öz analiz oldu. Ha, ki ha, bu her dört kep durup yani. Ha. Bir de şivetti verdi ki hazır. Ha, hazır. 20 tur yarım deliz ortaki. 20 tur yarım. Ha, işte nerede orayı ya ki? 23 de seçi. Ya 23 de seçi pulu opaladı. Ya las bilen pulu opaladı. 23 yarım de seçi. Ya 23 yarım da zaten. Ne diyelim? 24 zaktaki. Kim bu? 24 ha ki ne maddeyiz? Cüpeki ne çeşit ortalık bu? Cüpe 24, nerede 25 yarım? Cüpe 50 milyon. Ha? Cüpe 50 milyon dedi. İkilesi bulup 49 yarım gözüktürüptü. Dona ki. Ha, donadan 49 yarım oldu mu? Şimdi kelleyem ki asabım çarçayım. Ki adamlar her kıla ki çarçay yapız. Keçemen ki yengisi var ki. Nasıl ayeti beri. Ali Rusya'da misafirde işleyekeller, köleyekeller bir mazak alıp keç keçe bir gün. Kayfiyet tolu bir adı. Ki yengisi var. Keçep de az telefon kıldı. Telefon kıldı. Şamurab dedi. Mal uklama yaptı dedi. Ben ettim. Ki dedim ustaz sanatkarlar, sanatkarlar dedim. Ali ona hakkı diye koşullarına koy vereyim dedim. Üstünden külü yapsın mı dedi. O iz başladı. Dedim. Kulama, hake kandıya fuleydim onu. Hake mazza. Şey, hake cahil. Bir tanesi değil, bir tanesi geldi ben deydi. Mal deydi, üç pakır, tört pakır su içme yaptı deydi. Yani ben geldiysem, bu indi mal tabatı yakala iç etti. Hake bir pakır, iki pakır içi beni töy yeken bu sekereyi deydiysem. Yani indi deydi, su, mal su geçe emir etti deydi. Hatta yenge, kail dedim. Tüz beş yeri değil mi? İndi ben ettim, hake dedim, mal su geçe emir kendime üyümeye giren çıkarıp verdim. Ake asab, ake bu asab bitti ki biz, çarça gene ki, her kıl adam var. İsimizden çıkıp olsa, ya da, o gün iptem oldu, 18 kamı vardı, 18'i satıp koyup ben. 18 kamı vardı yanına. O adamım, yaş geldi yiyen karan yaptı. Ahir geç görmeyen de, 18 diyen mi zübrinti? 18 yarım diyen mi zübrinti? Ki siz çürgensiz, 18 kamı vardı diyen mi zübrinti? Ama 18'ye var ki yakıp koyup bana. Değil mi ya biz çürüşün bir şartına bakıyorum. Çürüşün bir olay olup çürüyüp bana değil mi ya? İki batırlığa ettik ki şahalatı gezdi. 18'ye. 18'ye var da o düzdü. Karagen telefon kule yaptı Ancan'da. Ben yaklaşmamı. Adamlar apoya etken o. Natori böyle etken de. Hoş bunu. Hop cübüge olamayın da yenge yaptı. 48'ye var dese bulam. Ake 48 milyon da 25, 22 48 yarım. Yok 49. Cüpüke de be bu Hasan Rahi hesap çıkar. Yok no, 48 yarım. No. 48 yarım. 48 yarım. 49 yüz ortaya. Cüpüke 48 yarım. Azı günden kabayta kola telefon kola 50 veremem de varsın. Ata yenge kola. Kanıydı ake 50 milyon veremez. Bula mı? Mamur yok hoş olar veremez. Ake deme. 49, 48 yarım mı? 48 yarım kem bu dedi. Kanak ularken ha. Cübüleb ki, destek versin, uzun olarak geliştirip beni. Kanka borsayım arzu videonun sıfatları, rostlanan borayken. Oldu, yap. Kamini geliştirdi, 48 yarım cübüge, donla ki. 20 törü, 25 yarım, nara gitsin. Nara gitsin de bolasın, normal. Bunlar hazır köçege çıkardı. Yüz türsün görmemiz. Bana var ki, 20 de süt, kembes, nimenşi. 20 süt, nimenşi. Nimenşi de. Vapşi. Dokal olsa bu sefer belki aşar. Yok. Lekin mol eti baland, kigen tapalak sigir, 1.35 tatarovda boyu çıkardı, lekin yoğunluk ençe mınçe moldan, onu ondan doğrusu yoğun oturup doğrusu. Ha, bu cici hake, bu ne kadar? Yapala, mamur bolar, ha, aslında bu,
yapalaroq bor. Yapalaroq. Yapala, tapala. Jonivor ko'sta emasin, qayga borsa ham arziydigan sifatlari ham, pullarini ham arzon qilib beriladi. Telefon qilaverasizlar, men to'g'risi juplab nomerni olaman deganga, ha? Nomerni olasiz. Juplab olaman deganga, uni olsa menimcha ma'qul deb bilardim. Birinchi ko'rayotganlar qatcha qiladi. Shu nomerni aytdim. 33lik 894 84 84, 33lik 874 84 84. Ikkala nomerlarda ham Telegramlar bor. Yozaverasizlar, uni olsa kengroq ko'rayotganlarga ham. Endi har xil sigir doim bo'ladi, katta, kichik, shved, toza, kuchli, xullas xilma-xil sigirlar bo'ladi. Endi mana ola parda ishqovozlarga hozir shvedni olasiz ekanda. Sizlar endi tugatib olaylar, gaplashamiz hozir. Olasiz ekanda shvedni. Bu aka, bu Quvasoyda moli. Quvasoydan chiqib keldim. Ha, Quvasoydan kelgan. Bu anchalik barhavo joylardan kelgan mol bu. Toza. Bu, ha, havo tozada Quvasoyda. Ha, Quvasoy o'ta shabada joy. Yozda ham mollar sig'lamaydi aka. Mazza joylar. Mazza joylar. Aka, mana 10 litr suti bor Zohid aka. Hozir suti bormi? Yo'q, tuqsa. Ha, bo'g'ozmi? Ha. Ha, bo'g'ozda. Bo'g'oz bu, ha, bu bunga aka bir xil. 10 kunligi qoldi aka. Kunligi qolgan, ha? Ha, kunligi qolgan mana. Molim beg'ubor. Juda chiroyli mol. Ola. Toshkent parodi. Buni ham chini, lekin chini ko'rdik-ku. Ha, uni ko'rdik-ku. Bunikini ham ko'rsatamiz. Buni ham ko'rsatamiz aka. Bu ham jun sinitdi, kurak 8 edi. 8-inchilar endi yetamiz, lekin nima ekan? Bir xil deydi. Sapka voy buniki. Telefon bermang. Uchinchisini tug'adigan, xohlasa kunlik yuqoyan, 10 kunda atrofida tursa kerak deb. Mana Zohid aka buni tushi. Maka yo'lchisi. Uchinchimidi? Yo, oxirgida mana. Mana qora. Qaqlanadi mana. Yetay deb qo'ygan mana ko'rinmayapti. Aniq ko'rinyapti mana. Mana shu tish aniq shuniki. Ha, shuniki. Ammo o'ta ham tishi nima desa bo'ladi, chiroyli ekan. Katta katta. Ha, katta katta. Yirik katta, o'ta yirik ekan. Ha. Hammasini yoshlar deyarli bir xil. Bir xil. Bir ikki oy farqi bo'lishi mumkin xolos ekan. Siz siljib bering. Tishiga qarab turib aytilganda. Ola aka, to'rt qovozlarga 10 tasi beraman bu? Ha? 10 litr sutga aka beraveramiz. Bunga ham bitta xojona ishqovoz, agar mobodo telefon qilib qolmasa, xudo xolasa sotamiz. Sotiladi. Kecha kelib savdo qilishgan buni aka. Ko'rib ketishgan. Ko'rib ketishgan. Arasi hamma o'sha boqib ham ko'rishdi buni. Sog'ib ko'rishmadi xolos. Suti bo'lganda sog'ib ham ko'rardi. Ona janavar yuvosh ekan. Yuvosh, dahshat aka. To'rt ham zo'r aka. Sifati buniki ham chiroyli. Ola parod ishqovozlarga buni ham bo'yi shu 130 bilan 130 atrof chiqadi bu. Ha, bu aka, bu munaqa. Bunga past ko'rishadi yoki? Bu cho'zilib ketdi aka. Ha. Xudo xolasa novos, o'ta cho'zilib ketdi. Kunini o'tib qoldi. Bu 9 oydan ham o'tdi bu. O'tdimi? O'tdi. O'tib ketdi. Novos bo'lsa ajoymas. Qarang, yelindi mana. Xudo xolasa kunidan o'sha belgilangan kunidan o'tibdi, ajoymas. Novos tug'ib bersa, xudo xolasa yaxshi bo'laversa ham kerak. Mol yirik. Pullar nechta bo'lsin? Buni 20 tacha kami bu. 20 tacha. 20 tacha kami bor. 18 desak bo'lam. 18 desak bo'lmaydi. 18 yarim. Yo'q. 18 yarim. Bo'ladi ham tushib qo'ymang o'zingiz. Yo'q, aka 19 emas. 18 yarim ham bas. 7. 7. Kam bor. Ticha. 18 million 700 ming so'm. Vodiy bo'ylab dastakolar hammasida ichida bor. Tursa 20 million. Xudo xolasi 20 million. Agar uchalasiga bo'ladigan bo'lsa, qagacha dastakolar qilib beriladi shu narxlar ichida. Mashina narxlar ichida. Nariga ikkitasiniki alohida puli bo'ldi. Mana uchinchi bo'lib turib, buni ham endi kelishaverasizlar, xudo xolasa. As, olib boraveramiz. Endi Qashqadaryo, Buxoro. Qashqadaryo, Buxorogacha olib boraveramiz. Olib boraveradi. Buxoro, ha? Uzoq Buxoro. Olib boraveramiz. Olib boraveramiz. Xudo xolasi Buxorogacha qilib beriladi. Muomalaga qara, muomala qilamiz. Kelishaveradi. Arzon qilib beriladi. Hech kim Shomiroddan ziyon qilgani yo'q. Xudo xolasa mana uyim ochiq, eshigim ochiq, birortasi kelib mo'molim yomon chiqdi Shomirod, mani aldabsan degani yo'q. Allohga shukr. Xudo xolasa bo'lmasin bunaqasi. Xaridor, xaridor ashincha. Bo'lmasin deganimiz nimasi? Avvalo bu haligi qonun bor narsada, hech kim bilmaydi, lekin iloji boricha yaxshi narsani tanlab chiqishyapti. Shu tanlab chiqqanlar ichida Xudoga shukr, shu voqea yaxshi chiqyapti. Zo'r chiqyapti. O'zingiz ham Zohiddagi videodan tashqari o'zingiz ham mana hayot yuribsiz-ku mana. Bunday hayotdan olib qarasangiz ham yuribsiz, mana ko'ryapsiz. Zohiddagi birortasi sizga Zohidjon Shomiroddan mol oluvdim bo'lgan yo'q. Xudo xolasi bo'lmasin. Xudoga shukr, yaxshi. Sifatlari lekin uchalasiniki ham terilgan. Qiziqqanlar aloqa chiqarsalar arzon bo'ladi. 18 700 mingcha kam bo'ldi. 18 700, buni 24 baho aytildi. Bolasi Novos Shved Qirg'izistonda kelgan tanvalari bor. Bu 25 yarim baho aytildi. Shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. 33lik 894 84 84, 33lik 874 84 84. Endi yuz turishlarini ko'ramiz. O'rtada sigirimiz to'g'risi xaridorlar kelib qolib. Assalomu alaykum xola. Salomsizlar. Barakasi bo'ldi. Ha, bular ham hozir kelishildi. Ha, bular ham o'zi bugun syomka qilmasam bo'lar ekan. Nima? Zohid aka, bular ham klient. Mana
Oqbil oldingizmi? Oqbil oldan kelishibdi. Aka. Xolasa, iloni nasib bo'lsin. Asadbekka keling, Asadbek. Mana bu oldi Zohid aka. Bularga berdim. Nech pulga? 24 million so'mga o'zim olib borib beradigan bo'ldi. Bo'g'ozdan. Bo'g'ozdan. Shuni tanlashdi. O'zim ham shuni tavsiya qildim. Aka, shuni sotildi bu mol. Ha, etsiyomkadan keyin ko'rishib bo'lsin. Endi hali telefon bo'lib bo'g'oz desa bo'lmaydi. Har bittasiga javob berib o'tirmaylikda, ko'rsatib beraylik shu maqsadda. Videoda aytilyaptiki, bu mol endi o'yindan chiqdi, sotildi. Chiqdi, o'yindan chiqdi. Asadbek xola, baraka toping. Barakasi. Yo'ni ovoz tug'ib bersin. Mazza qilib sog'ib iching. Barakasi. Bo'l. Xudoradi. Hozirni bersin. Barakasini bersin. Alloh akbar. Duo. Bo'l, xola, rahmat. Alloh barakasini bersin. Mana Ahmadullo. Yurishtirishni ko'ramiz. Mana shuni yetalaylik. Bola bilan sigirni ko'rib qo'yamiz. Mana uni yetalay. Mana birinchi bo'lib bolasi Novoz shved sigirdan boshladik. Ana Ahmadullo qani bittachi oh jon. Ali nimadirdi? Ah, joningdan dedi-yu. Shunaqasidami? Mana qarang zoqdagi. Mana bolani qarang. Bolasi ham zo'r. Bolasi 6 kun. Oh, joningdan mana bolani qarang zoqda. Yo, topala. Ha, ichiga sig'mayapti. Bolasi lekin zo'r katta Novoz bo'ladi to'g'risi. Enasi ham o'zi ko'rinib turibdi zo'rligi. Ko'rsatmasin. Bo'ldi, chiq. Bola ketdi. Qiynamasdan uchun. Bola ketdi. Aloqa chiqarasizlar, yurishtirishlari, ko'rinishlari. Mana modelligi, molli ko'rkamligi, hamma yo'qqa kelishgan. Ko'rsatmasin, mashalloh. Qayga borsa ham sifatli shved olaman deganga yoqadigan sifatli, haqiqatda ko'rsatmasin, zo'r. Stop, stop, mashina olindi. Turishlari gap yo'q. Otangga qoldi. Bo'yi 1.40, 1.37. Bunisini endi kam bor deb, kam bor deb sotasizmi? Yo, bu. Hali gapingiz to'g'ri ekan. Uyda jicha qanaqa sotaman deb. Aka, men aytamanu, meni mollarim YouTube da kichkina chiqadi. Uyga kelsa aka, uyi oshiq bo'lib qoladi aka meni mollar. Oshiq bo'lib qolmasa aytaverasiz. Shunaqa bo'lib qoladimi? Bo'laveradi. Barakasini bersin. Oyinga sotganga udolasi kamini. Nima deyapti Zohidaga? Kelishlardan joylari bor. Molni erkagi. Aka, arzon qilib beradi. Endi asha kelishlarni xolasi. Ha, buni ularga beshikka setsizlar. Bolasini ovoz zo'rini olaman, kuchligini olaman shved deganlarga tishlarigacha ko'rsatdik. Yurishtirishlar zo'r. Qaytaraveringlar. Buni Zohidaga hali hali ovqat qilayotganda, ha, buni bunday ko'rib qolsa, so'zi to'rg'ayotganda bunga qarab turib qo'lini kesib oladi. Qo'lini kesib oladi. Qo'lini to'rg'ab oladi. Bor joningdan chopat, otangga qo'y. Tizimi tusolish. Ahmadullo eplessa, solishdan chiqmasa bo'ldi. Ha. Ke Olaxon. Xudoxolasi 3-chi. Molimiz endi 2 ta molni yurishtirishni ko'rib qo'yamiz. Ola parodish qovozlarga bu ham tekizligi tekiz. Yelindorligi, xudoxolasi endi yelin solishni boshlagan. Mana chiroyligi yelin solyapti ekan jonovor ko'rsatmasin. Yelini o'qidan, tutollarini ham o'qidan, katta-katta. Xonadagi 3-chisi zo'r. Xudoxolasi 3-chisini tug'adi. Tishlari 8 kura endi bo'layapti ekan. Yosh-yosh, rasa ochilayotgan paytda yosh ekan-da. Dahshat. Yoshligi Ola parodish qovozlarga yoqadigan sifatli. Arzon qilib beriladi, xolasa uylaringiz. Qarang, chehrani qarang aka. Kallani qarang. Ajoyib. Xolasa 5 kishiga setsiz beriladi. Xolasa tug'adi, bir 15 kunligi bor zo'r. Taxminan 15 kunda turadi tug'adi. 15 kunligi bor. Aloqa chiqarasizlar, endi sog'ishlarni ko'rsatamiz bitta-bitta. Ha, sog'amiz aka. Sog' beramiz endi. Davay. Yurishlari, tekizligi, moldi, bu ham ko'rkamligi, Ola parodish qovozlarga bu ham yoqadigan chiroyli. Arzon qilib beriladi, pullari aytildi. Xolasi sigirni sog'ishda boshlaymiz. Bitta sigirimizni sutini sog'ib beramiz, sog'ishlarini ko'rsatamiz. Shu nomlarga telefon qilaverasizlar, arzon qilib beriladi. 33lik 894 84 84, 33lik 874 84 84. Endi to'g'risi, oziga olgan xaridorlarga naqa bo'ldi bizga misol bo'ldi. Mol tuqquncha 10 kun qolganda bermay turish kerak yemini. Shunaqa? Ha, yem bermay turish kerak. Nima yoki u mol tug'ib olgandan keyin, sal o'ziga kelib olgandan keyin boring 15 kundan keyin dadil beringlar. To'g'risi tuqqanga 10 kun 15 kun qolganda yemda sal pasayib tursalar yaxshi. Nima yoki sut ko'proq kelib ketib qoladi. Sut ko'p ketganligi hisobiga molda sut ko'pligi uchun bitta ekla tutay ishlamay qolish shundan sabab bo'ladi. Oh, oyog'im chetdi. Shuning uchun tug'ishiga 10 kun 15 kun qolganda yemni pasaytirib yeb bermay turasizlar. Jicha slyoz berib tursalar ham bo'ldi. Bo'g'oz molga o'zi aslida quruq narsaga ko'proq berish kerak. Tuqqandan keyin 10-15 kundan keyin xohlaganda qatala berasizlarmi, yem berasizlarmi, oshqozoniga baquvvat bo'lganda ko'taraveradi. Sog'ishni boshladi, napollarini ko'rsatib berdik. Nasi kim qazoq qilgan? Jon yaxshi. Hozir napollari ham yaxshi. Mattacha ishiq bor-da mana, qo'lim kirmayapti. Yetmayapti. Ikkitasi sog'alyapti. Mana bu ikkita zo'rdagi. Boshida. Mana aka. Mana endi bularni katta-katta ishig'i yo'q bo'ldi. Yo'lmaydi.
Sizlarga olasiz 3 kun yo'qolib ketadi? Ha, bugun o'zi. Bugun yo'qolib ketadi o'zi. Aloqa chiqasizlar. Endi ozgina. Mana uzoqdagi yaqinroq olib kelingda. Mana bitta ko'rsatam. Napollar yaxshi. Mana mana o'yam. Monda ichi ishiq bor-da. Bu ozgina endi mana sovuqdan ko'rdik. Uzoqdagi tayyor bas edi. Bir mahalga ham bas buni sut hozir. Bir mahalgacha ham. Bir mahalgacha ham bas. Borini sog'ib beraman. Aha, qo'y. 15 ta xudo xolasa sut beradi. Uzib turamiz ozgina. Shved sog'ib oldik, xudo xolasa sog'lishlarini og'irdan kesib qo'ysak. Bo'ldi. Sog'lishlarini xudo xolasa bolasi zo'rini. Bolasini qo'yib yuborman. Sigirni sog'ib berdik, endi bitta sigirni suti mana. Bu uzoqdagi bir mahalgacha ham bas. 8 talik. 8 talik. Mana mana. To'kib qo'ydik. Ular qo'yuvlik yaxshi kana? Zo'r qo'yuvlik. Qo'yib yuborman bir bolasini. Aloqa chiqasizlar. Nimasidan yetib qo'yib yubor bo'ynidan. Bolasi zo'ridan. Inasi ham zo'ridan, inasi ham bolasi. Bor ham o'zidan saqlamaymi? Novosidan deganlarga xulosa ma'lumotlari yetarli bo'ldi. Kam ko'sini telefon qilib. Yugur ma'mur, yugur. Shunga o'xshagan sigir olaman deganlarga videoni podlesa qilib qo'ysalar, yaxtaganlar yordam bo'lar. Keyinroq ko'rayotganlarga ham shunaqa sigirlar, katta kichik, har xil doim bo'ladi. 33lik 894 84 84 33lik 874 84 84 Zoqdagi mana o'yam hazilakam mol bas. Xulosa ma'lumotlar yetarli bo'ldi. Aloqa chiqib qolasiz, arzon qilib beriladi. Hayye, Zoqdagi arzon qilib ularga shikast yetib beriladi. Umuman Zoqdagi cho'chishmasin. Mana hozir 4 ta mol edi hozir aka. Birinchi syomkamiz 4 ta mol edi aka. 4 ta ikkitasi ketdi. Ikkitasi ketdi aka. Xudo xolasa aka, mana eshigimiz ochiq. Hech cho'chimaymiz aka. Bo'laveradi. Cho'chish yo'q. Kelishaversin aka, aytayapman, uyda hamma yo'qdi, ochiq oydin ustida ko'rishib olaveradi Zoqdagi. Ko'rishaveradi. Ustida ko'rishib olaveradi. Bitta yashiradigan sir asrori yo'q aka. Mana shu sog'ib ko'rishib oladi, yegizib ko'rishib oladi, uyga olib borgandan keyin ham aka. Hech mollarda ayb yo'q. Boshida sotilgan sigirni oxirida ko'rasizlar xolos. Hozir qo'shib nimadan qilib tayamiz. Boshida ozini ko'rsamiz, qolganini xanog'ini ko'ra olasizlar. Nima bo'lganligicha. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammadan chog'langan Alloh baraka bersin. Uylaringizga tanlagan sigirlaringiz besh shikast yetib borsin deymiz. Rahmat deb qolamiz. Mashina Zoqdagi. Mashalloh ko'rsangiz. Mashina oldi ham bolasi juda katta. Novos bo'lib qolishlar ajoyib emas. Juda katta, ola paroda. Buni ham aka parodasi bor. Toza olada Zoqdagi. Mana yelin uji soat sayin to'ldiryapti yelinda. 10 litrdan oshiq, 10 litrdan atrofida sut berib yurgan mol. Bu o'zimi ammamning mahallasining moli bu. O'rtancha ammam mahallasining moli bu. Behijolat. Xudo xolasa. Behijolat. Ashta o'tirib tura oldi, bo'ldi. Ichsa o'tirib tura oldi. Hammalaringga rahmat qilamiz. Shab tur bo'ynidan ushlab o'tirib ol. Kanalimizda mehmon bo'lsalar, obuna bo'lib qo'ysalar, sizlarga birinchilardan bo'lib videolarimiz borib turadi. Shunaqa chiroqlari, zo'llari chiqqanda, xudo xolasa ulgurib qolasiz olishlaringizga. Janavorni qarang aka. Bolasi lekin zo'r. Bola aka. Qo'yib yuborsin bolasini. Menga aytsa, mashina bolasini qo'yib yuborsin Zoqdagi. Aka, bu svet 6 kunlik bo'zi edi qarang. 6 kun. 6 kunlik bo'zi aka. Qo'yib yuborsin shuni tayiga mashina oldi bolasini. Aka, 2 oyda umuman yepla olmaydi. Buni aka, to'g'risini aytaman, hali olib qochish emas, buni suti, sut sotib juda qiyin aka. Mahallaga 5000, 5000, 4000, 4000dan sut soqqan aka, u unum yo'q unda. Lekin bunda aka mana u yerdagi zo'r beradi. Bu bola vaqti. Molxonani to'ldiradigan ovoz. Hozirgi paytda sementallar bo'lsa, ayda chiroqligi bozorda chaqqoni bo'ladigan bo'lsa, to'tishlardan to'risi katta bo'lsa, yash qo'yib bersan, shaqani kuydirib qo'ysalaring, ulardan o'tsa o'tadiki, shvetda ham zo'ri qolmaydi. Shvet kuchli ovoz chiqadi, shvet. Shvetcha chiroqligi narsada o'zi. O'zi chiroq chiqadi. Ha, hozirgina mana ko'rdingizmi, kirib oq ishqvoz bo'lib qoldi. Mana unga pullari yetmadi ularni Zoqdagi. Men aytdim, ular qarzdan qo'qarkanda, aya dedim, olavering dedim. 2 millionini olavering aya desam, yo'q, Shomurod qarzdan qo'qamanman deb bo'g'ozini oldi. U ham tug'ib bersa bu shuda. Shu, shu. U ham shu. Xudo xolasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hammalaringga rahmat. Deymiz. Shu molimiz sotildi mana. Hozir barakasini ko'ramiz. Sog'ib ham ko'rildi. Mana Zoqdagi mana shu yerda ash xurmoqga baylab sog'ib qo'ydik. Assalomu alaykum. Mana. Aka, buni kecha savdo qilishdi. Kechki payt pastiy baraka bo'ladi, bittan keyin Zoqdagi. Kech payt zaklat tashlaymanda, tashlamadi. Endi biz hozir nimaga ko'rsatib qo'yibman, bu Akram tog'aga baraka berdim buni. Dokument topib olsin, ertaga u odam telefon qilib, anaqa bo'lmasin. Narxi ham mana Akram tog'a 17 million 300 ga oldi. Qo'lingizni bering. 17 million 300 ga baraka. 17 million 300 ming so'mga Akram tog'amga baraka bo'ldi. Baraka bo'ldi.
baraka topgan kirim to'g'ri. Boraverdik. Rahmat. Mana. Oyangga sotgan Alloh baraka. Shved zoxdagi toza savayski shved. Suti bor-da? Ha, mana suti. Ha. Nechta demoqchi edim? Sichqonning yelini dedi o'man paqirda. 12 ta 11 ta suti bor. O'nta. O'nta. O'nta suti bor edi. Bular zoxdagi bu Akram tog'am ham avvaldan kuzatib yurar ekan 5 oydan beri. Mana et talabda kirib keldi. Bu nimaga uchun ko'rsatilyapti? Ali aka zakalat tashamaganligi uchun hali kutib turishga naqa yo'q. To'g'ri zakalat tashagan nashakaniki bo'ladi. Ha, endi men buni oshirib ham sotganim yo'q. Shuning uchun barakani ko'rsatib qo'ydim. Shu narx berganmi? Shu narx bo'lgan. Bu tog'aga ham o'sha narxga berdim. Ha, o'zi biladi. Ha, u haligi 200 ming qo'shganingiz qo'shsa haligi tezda anaqa boshqasiga berib yubordi bo'lmaydi Shomurodda. 17 million 300 ming so'm o'sha pulga berdim men. Faqat zakalat tashalmadi. Men sotishim kerakda buni. Men yostiq qilmayman ularni. Sotish kerak. Barakasini bersin, yangi sotganing mana kelaman deganlarga doim shunaqa kesalarni sotilaveradi ham, lakasi tashab beraveradi.